Ichki ishlar vazirligining ta'lim muassasalarida o'quvchi va kursantlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning jismoniy hamda jangovar tayyorgarligini oshirish borasida ko'plab tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'quvchi kursantlarni vatanga muhabbat, jismonan baquvvat bilimi va kasbiy ko'nikmalarini oshirish bugungi kundagi eng dolzarb vazifalardan biridir. Kuni kecha JAR sport sog'lomlashtirish markazida Ichki ishlar vazirligining ta'lim muassasalari o'quvchi va kursantlari o'rtasida jangovar tayyorgarlik bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar ko'rik tanlovi o'tkazildi. Bugun kunda Ichki ishlar vazirligi tizimidagi ta'lim maskanlarida ilm-fan, tartib-intizom va jangovar tayyorgarlik masalalariga alohida e'tibor qaratilyapti. O'quvchi va kursantlar ishtirokida muntazam ravishda jangovar shaylikni oshirish bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlar tashkil etilmoqda. O'tkazilgan tanlovda vazirlikning 14 ta akademik litseyi, Nukus Temirbeklar maktabi o'quvchilari ishtirok etib, jangovar mahoratlarini namoyish etishdi. Biz litseyimizda olgan bilim, malaka, ko'nikmalarimizni bugungi tanlov orqali ko'rsatib bera oldik va respublika miqyosidagi ko'rik tanlovda faxrli birinchi o'rinni egalladik. Tanlov yakuniga ko'ra 3-chi o'rin Namangan viloyati o'quvchilariga nasib etdi. 2-chi o'ringa Jizzax viloyati ishtirokchilari munosib deb topildi. Faxrli 1-chi o'rinni Andijon akademik litseyi o'quvchilari egallashdi. Shuningdek, eng faol qiz bola o'quvchi, eng faol o'g'il bola o'quvchi, eng faol jamoa murabbiyi hamda eng faol jamoa rahbari kabi nominatsiyalar g'oliblari ham aniqlanib, diplom va sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Ixtisoslashtirilgan ta'lim